Allah Taala Qur'on-i Kerimde bunday marhamat qiladi. U Allah shunday zotki, suri toklarga ko'tarib qo'yiladigan va ko'tarib qo'yilmaydigan uzumzor bog'larni, ta'mi turlicha bo'lgan xurmo va mevali daraxtlarni, rang va ta'mda o'xshash va o'xshamas zaytun va anorlarni paydo qildi. Meva hosil qilganda mevasidan tanovvul qilingiz. Hosil yig'ish kunida muhtojlarga haqqini, ushri va xirojini beringiz va isrof qilmangiz. Albatta, u isrof qiluvchilarni sevmaydi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala ashrafil khalqi wal mursalin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, hurmatli yurtdoshlar, albatta bugungi kun ulug' lahzalar, Ramazon sharif oyining har lahzasi, har kuni, har soati barchalarimizga xayrli, manfaatli bo'lsin. Azizlar, Ramazon sharif oyi ulug' oy, oylarning sultoni bo'lmuş lahzalarga ham Robbimiz barchalarimizni yetkizdi. Buning uchun Alloh taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Ramazondan ko'zda tutilgan maqsadlar bisyor. Ramazonda biz inshaalloh go'zal bir axloq sohibi bo'lamiz. Mana shu fazilatlardan bittasi ne'matni qadrlaydigan, ne'matni isrof etmaydigan, vaqtini isrof etmaydigan, ne'matning qadrini, shukrini ado etadigan mo'minlik maqomiga erishamiz. Zero banda ne'matni isrof qilishligi, u moddiy yoki nomoddiy ne'mat bo'ladimi? Albatta bu gunoh. Alloh taolo bundan qaytargan. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Kulu washrabu va la tusrifu. Innalloha la yuhibbul musrifin. Yenglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar. Demak, Alloh taolo bizni yemoq ichmoqdan qaytarmayapti. Agar Rasul akram alayhissalom aytadilar, seni kibrga va isrofga olib bormasa, xohlaganingni yeb, xohlaganingni ichaver deb Rasul akram alayhissalom maqtaganlar. Azizlar, ne'matning miqdorida oshirib yuborish bu isrof. Lekin ne'matning o'rnini bilmasdan noo'rin joyga sarf etish bu tabzir deyiladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qiladiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, innal mubazzirina kanu ikhvana shayatin. Ya'ni isrofgarlar ne'matni o'rnini bilmasdan sarf etadiganlar shaytonning birodarlari deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Mana shu ikki holatda ham ne'matning adadini yoki o'rnini bilmasdan sarf etishlik yomon illat ekanligi, Alloh taoloning muhabbatidan bizni to'sadigan illat ekanligi yoki bu ish shaytonga yaqin olib boradigan, shaytonning hamrohi bo'ladigan inson bo'lishligimiz albatta mana shu isrofgarchilikka yo'l qo'yishligimiz sababidan bo'lar ekan. Zero biz Alloh taoloning muhabbatiga loyiq bo'lish, shaytondan yiroq bo'lish uchun harakat qilar ekanmiz, isrofdan tiyilishligimiz kerak bo'ladi. Azizlar, mana Ramazon-i Sharif oyi ulug' lahzalar. Chunki biz Ramazonda topadigan bir maqomimiz isrofgarchilikdan tiyilish bo'lsa, albatta biz o'zimiz ne'matga zoriqdik. Yemoq ichmoqdan tiyildik. Ko'nglimiz qanday nozik ne'matlarga ketyapti? Yoki og'zimiz qurib, iftorlik vaqtidagi ichadigan bir qultum suvimiz qanday rohat baxshida etyapti. Demak, biz Ramazonda ne'matni qadrlashni o'rganamiz. Ne'matni zavol qilmaslik, isrof etmaslikni inshaalloh anglab yetamiz. Boshqa paytda
ne'matni u darajada qadrlamaslik holatlarini kuzatamiz. Gohida bitta tarvuzni sovutaman deb tepasidan suvni oqizib qo'yamiz. Rasul akram alayhissalom bir kuni Sa'd ibn Abi Vaqqosni juda ham suvni ko'p ishlatib tahorat qilayotganlarini ko'rib, "Ma haza sarf ya Sa'd" dedilar. "Nima bu isrof ey Sa'd" dedilar. Shunda "Ya Rasululloh, tahoratda ham isrof bo'ladimi?" deganda Rasul akram alayhissalom aytdilarki, "Garchi oqar suv bo'yida o'tirgan bo'lsang-da, keragidan oshig'ini ishlatishing bu isrof" dedilar. Muhtaram azizlar, albatta ne'matni qadrlash ne'matga zoriqish bilan bo'ladi. Har bir Allohni bergan ne'matini qadriga yetib, isrofdan tiyilib, ulug' bir daraja topishligimiz, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lishligimiz uchun katta bir imkoniyat. Ibn Malika aytadilar, "Men Rasul akram alayhissalomning 130 sahobasini ko'rganman. Bulardan menga ta'sir qilgan eng chiroyli fazilatlari o'zlari juda ham nochor, zaif holda yashardilar, lekin ular ne'matga juda katta ehtirom ko'rsatardilar, ne'matning qadriga yetardilar, isrofdan juda ham uzoq bo'lishardi. Men ulardan ta'sirlangan, ulardan men o'zimga olgan eng katta fazilatlarimdan bittasi ular juda ham isrofdan qo'rqardilar. Ne'matni ham, vaqtlarini ham isrof qilmasdilar" deb marhamat qiladilar. Azizlar, bugun agar ko'radigan bo'lsak, jamiyat aro, xalq aro, el aro hurmatga sazovor bo'lgan, juda katta daraja topgan, ilmiy jihatdan boshqa jihatlardan mana shu insonlar ne'matning qadriga yetgan, umrni g'animat deb bilgan, vaqtlarini isrof qilmagan. Azizlar, ertaga qiyomatda biz ana o'sha topganimiz ne'matimizni ham savolini javobini berishligimiz bor. Banda to'rt narsadan so'ralmagunicha oyog'i yerdan uzilmaydi deb payg'ambar alayhissalom marhamat qilganlar. Ana o'shaning bittasi demak, topgan molim mulkimiz, davlatimiz haqida. Albatta buni Alloh berdi, lekin qayerga sarf qildik, qanday holda sarf qildik, buning uchun ham javob beramiz. Yana bittasi o'tayotgan umrimiz, vaqtimiz. Banda vaqtini nimaga sarf etdi? Buning uchun ham albatta javob beradi. Alloh taolodan so'raymiz, Parvardigor, bergan ne'matlariga shukrona aytadigan, zikr qiladigan, ne'matini qadrini o'rniga qo'yadigan, isrofdan uzoq bo'ladigan ummat maqomini Alloh taolo barchalarimizga nasib aylasin. Bergan ne'matlariga shukronalar keltirmoqligimizni o'zi muvaffaq aylasin. Ramazon-i Sharif oyini chiroyli tarzda ado etib, onadan yangi tug'ilgandek gunohlarimizdan pok bo'lib, oy yuzli mu'minlar bo'lib chiqmoqligimizni barchalarimizga nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Badavlat kishining yakkayu yagona o'g'li juda isrofgar edi. U otasi peshona teri bilan topgan davlatni sovurar, kunda kun ora tanish notanishga ziyofat berardi. Ota uni to'g'ri yo'lga solishga ko'p bor urindi, nafi bo'lmadi. Kunlar o'taverdi. Vaqt soati yetganini anglagan ota do'sti bilan bir tadbir o'ylab topdi. O'g'lini huzuriga chorlab vasiyat qildi. "O'g'lim, nasihat qildim, urushdim, biroq o'z yo'lingdan qaytmading. Shuncha payt sen sarf etding, men ularning o'rnini to'ldirdim. Mendan keyin boylik ketadi, o'rni to'lmaydi. Shunda kun kelib nochorlikda qolasan. O'shanda falon mahallada yashovchi Shokir boyning yoniga bor, yordam beradi. Darhaqiqat, 2-3 yilda oldi ketiga qaramay sarflangan mol-mulk tugadi. Shunda boyvachaning atrofida hech kimi qolmadi. Barcha undan yuz o'girdi. Ne'mat uvolidan qo'rqmay,
har tarafga uloqtiradigan o'g'il necha kun bir burda nonga zor bo'ldi. Va otasining vasiyatini eslab Shokirboyning yoniga bordi. Uni ko'rgan Shokirboy zimmasidagi omonatdan qutiladigan vaqt kelganini angladi. Keyin do'stining o'g'liga dedi: "Otangning hurmati bor. Albatta yordam beraman. Faqat shartlarim bor. Ularni qabul qilsang bo'lgani. Bundan keyin hech narsani isrof qilmaslikka. Har bir aqchani o'z o'rniga sarf etishga. 7 o'lchab 1 kesishga. Va olgan mablag'ingni 1 yildan keyin qaytarishga va'da ber." Shartlar qabul qilingach, Shokirboy yigitni oldi-berdini yozib qo'yishga taklif qildi. Nim qorong'u xonada boy uzun xontaxtaning bir boshiga o'tirib, yigitga qarama-qarshi tomondan joy ko'rsatdi. Ogohlantirilgan xizmatkor faqat boyning yonidagi shamni yoqib chiqib ketdi. Shunda yigit oldidagi shamni yoqish uchun gugurt chaqdi. Buni ko'rgan boy yozayotgan qarz vasiqasini yirtib tashladi. Hozirgina isrof qilmaslik. Har narsani tejashga va'da berding. Biroq hali vasiqalar yozilmasidan va'dangni unutding. Shamni yoqish uchun yoniq olov turganda bitta gugurt donasini isrof qilding. Angladimki, sen tejamkorlik nima ekanini o'rgana olmaysan. Bergan mablag'imni isrof qilib yo'qqa chiqarasan. Mendan qarzdor bo'lib yana hech vaqosiz qolasan. Do'stining so'nggi vasiyatini bajargan Shokir boy yigitning qo'liga otasining maktubini tutqazdi. "O'g'lim," deb boshlangan edi maktub. "Xatimni o'qiyotgan ekansan, demak, hali o'zgarmabsan. Narsalarni o'z o'rnida ishlatish, isrof qilmaslikning hadisini olmagansan. Uylar, hovlilar ham qo'lingdan ketgani aniq. Shu sabab yovqur dara chetidagi tashlantiq kulbaga bor. Kulba eski bo'lsa ham harilari baquvvat. Ularning o'rtasidagi eng kattasiga o'zingni os. Chunki bir paytlar davralarning to'rida o'tirgan boyvachcha uchun och nahor boshpanasiz qolishdan ko'ra uyatliroq ish yo'q. Odamlarning istehzoli boqishlari, ortidan aytilayotgan gaplar sabab boshini qayerga urishni bilmay yurgan boyvachchaga ham o'zini osish eng so'nggi chora bo'lib ko'rindi. Kulbaga borib, xariga ot qilidan yeshilgan arqon osib qo'yilganini ko'rdi. O'ylab o'tirmay o'zini osdi. Shunda avvaldan arralab qo'yilgan xari ikkiga bo'linib, yigitning ustiga bir xurjun tilla tushdi. Aqlli otasidan isrofdan saqlanish borasidagi eng ta'sirli saboqni olgan yigit otasi qoldirgan xurjundagi tillalarni sarf etib tijorat boshladi. Oqibat tezda o'zini o'nglab, mol dunyoga erishdi.